Hop, YouTube'ga video joylandi va bu juda ham ajoyib bo'ldi. Bir tashqariga aylanib kelsam, juda ham yaxshi bo'lar edi. What? Bu yerda nimalar qurilgan? Bir ko'ramizmi? Bu yerda nimalar bo'lishi mumkin? Xo'p, bu yerda ko'raylik-da. Assalomu alaykum, Naruto, qalaysan, yaxshimisan, yaxshimisan, ishlar, bola chaqalar hammasi yaxshimi? Bola chaqalar yaxshi hammasi. Bu nima bo'ldi endi? Ha, shunchaki oddiy tualet. Tualet shunday oddiymi? Ha, shunchaki oddiy tualet, mana qara. Sen qanday loysan? Ha, shunchaki eshik yopilib qoldi-da. Bo'ldi, hech narsa yo'q bu yerda. Chatta g'alati ko'rinyapti. Yo'qol. Ha, otib tashlama yana, shunchaki oddiy narsa-ku bu. Ona, mana qishloqlar chichoq qo'yilgan. Чё-то sen нереальный gapirib boshladingmi? Ha, shunchaki, ha, mayli. Otib. Va battar bo'l. Shunda menga ochib ko'rsatish kerak edi-da. Hammalar, barchalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan Nartoq, xush kelibsizlar videoga. Xo'p, mayli, voy bile, bak bo'lyapti, u чё-то, voy. Tualet ekan rostdan ham. Aylanamiz, o'rgilamiz, tualetda o'tirish. Давайте, vallah, xo'p. Bu yerda чё-то g'alati narsalar ko'rinyapti. Ну, ko'ramiz, eshik ochamiz, yopamiz. Bu yerda nimadir bor. Чё-то ko'ryapsizlarmi? Bir narsalar bor ichkarida. Xo'p, ichkarini tekshirib ko'rsa yaxshi bo'lar edi. Buni shu yerga qo'yamiz. Eshikni yopamiz. Har ehtimolga qarshi. Ko'r. Ya, житель, qalaysan? Yaxshi, o'zing qalaysan? Yaxshi, namcha tishgandek gapiryapsan. Hozir tish keldi-da. Ha, battar bo'l. Shunday bo'lishi kerak. O, vo, житель lar, nima qilyapsizlar? Ha, shunchaki gaplashib turibmiz. Ha, shunchaki gaplashib turibmiz. Ha, u yerda nima? Tualet-ku bu. Ha, tualet-ku bu. Ha, shunday o'tiribmiz, shunday gaplashib. Ha, shunday turaverasizlarmi endi? Yo'qolinglar, короче, nima qilasizlar bu yerda uylarda o'tiringlarchi. Ha, shunchaki nima deganda, shunday bola bo'lib gaplashib, suhbat qurib turibmiz. Ha, suhbatingga sani suhbat qurmay o'l. Lekin normal zo'r joy ekan. Judayam qulay ekan. Ha, mayli, endi nima ham qilamiz? Yo'qib tashlaymiz buni, otib tashlaymiz, ha. Xo'p, mayli, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Biz tezroq 1000 ta obunachi bo'lmoqchimiz. Qiziqarli videolarni kutib qolinglar. Xo'p, bular bosib tashlamasak, bu bo'lmaydi. Qaysi ahmoq yerto'ladan uni uradi. Bo'lmaydi, bo'lmaydi, короче. Biz tashlaymiz bu narsalarni olib chiqib, merga berib olamiz, yoki kimgadir bu narsalarni buzib tashlaymiz. Nima keragi bor u qishloq baribir житель lar u narsani qilmaydi-ku, ha, mayli. Yopamiz, juda ham ajoyib bo'ldi. Bu yerda nima bor? Qandaydir redstone ko'rinyapti va bu yerda Alex, Steve, nima qilyapsizlar? Voy, voy, nima qilyapsizlar? Voy, uyalmaysizlarmi? Ye, tavba qildim. Ye, bo'pti, bo'ldi. Tashlaymiz, tashlaymiz, давай, давай. Tashlaymiz, yaxshi bo'ldi. Bo'ldi, ajoyib, ajoyib, dahshat, dahshat bo'ldi. Xo'p, buni ham tashlaymiz, bo'ldi, qorong'u bo'ldi. Xonalarni tozalab chiqamiz. Xo'p, bu yerda bunday narsa qurish yaxshi emas, lekin yaxshi emas, yaxshi emas, lekin yaxshi emas bo'ldi. Dahshat bo'ldi, bu joylarni hammasi tuzatildi. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, biz tezroq o'sha aytganimdek 1000 ta bo'lmoqchimiz. Xo'p, bu yerda hech narsa yo'qmi? Bu yerda nima qilayotgandinglar? Shunchaki tajribalar o'tkazyapmiz. Qanday tajriba? Shunchaki oddiy tajriba, ichkariga nima, qayoqqa tushaymi? Ha, qayoqqa tush? Yo'q, balkim yaramasdir. Kerak, qayoqqa tush dedim senga. Давайте, qayoqqa tush? Yo'q, iltimos, bu yerga tushmang. Давай, tushasan dedimmi, tushasan. Iltimos! Ha, tushasanmi, tushasan, давайте. Balkim kerak emasdir, ha? Yo'q, kerak, xo'sh, kerak. Menga qara, basharangni menga qarat. Men buni ko'rishni xohlamayman. Unda mayli, menga farqi yo'q. А так nimagadir pastda turibdi, shu uchun tepada turibdi, shu uchun pastga o'tkazib qo'yamiz. Balkim kerak emasdir, ha? O'ylab ko'rarsan. Ha, yo'q, o'ylagim kelmayapti. O'ylashishni o'zi yetarli emas. Mayli, unda kerak emasdir. Ha, kerak. Qayog'ini, mayli, omading keldi. Ha, omadim. Omad deysan, juda ham omad deysan-da. Xo'p, mayli, buni buzib tashlayman. Bunga menga вообще kerak yo'q. Buni ham buzib tashlaymiz, buni ham buzib tashlaymiz. Ajoyib, вообще dahshat bo'ldi. Xo'p, bularni ham shu yerga joylaymiz. А так bu narsa yaxshi emas. Bular yaxshi narsalar emas. Kommentariya yozib qoldirib bo'lmaydigan narsalar bular deb. Xo'p, okey, dahshat, dahshat, bu yerda ham nimadirlar bor menimcha. Ya, barchalar qo'linglar ko'taringlar. Yo, sen bu yerda nima qilyapsan? Ha, nima qilardim? Yuribman aylanib. Shunchaki Aylanib yuraverasanmi shunday? Ha, aylanib yuraveraman. Bu yerda nimalar bor ekan? Qimirlamanglar. Qimirlasam nima qilasan? Qimirlasang otib tashlayman shunday. Sen qimirla. Ha, bo'ldi, bo'ldi, birodar, qimirlamayman. Okay, let's go. O, bu yerda nimalar bor? O, boyliklar. Bularni qayerdan olgansizlar? Ha, bu shunchaki, короче, bu yerda o'g'irlaganmiz. Ha, o'g'irlik yaxshi emasligini bilmaysizlarmi? Ha, bilamiz, bizni kechir. Ha, kechiramanmi? Yo'q, kechirilmaydi. Buni meriga olib boraman barcha narsalaringlarni. Ha, bo'pti, faqat unda bizani kechir. Ha, yo'q, kechirgim kelmayapti lekin. Mayli, bularni olda, shu yerda qol, xo'pmi? Okey, mayli, xayr. Давайте, xayr, xayr. Bo'pti, bo'pti, birodar, mayli. Mayli. Bunga imkon berish niyatim yo'q. Xo'sh, birodar, senga sovg'am bor. Bo'pti, xayr. Juda ham ajoyib bo'ldi. Ha, mayli. Sovg'am menimcha yo'q degan umiddaman. Bo'ldi, eshikni yopamiz. Так, bo'ldi, hamma joyini tozaladim menimcha yoki tozalamadimmikin, a? Tozalagandir, mana buni olib ketamiz, buni ham olib qo'yamiz. Bizga вообще kerak emas. Xo'p, deyarli bu yerlarda qurilgan ekan. Ajoyib, bularni olib ketishimiz kerak, chunki bu mebellarni ham baribir merniki, bular barcha narsa merniki. Merdan olingan menimcha. Xo'p, bularni olamiz. Yaxshi, bularni ham qo'yib qo'yamiz. Xo'p, buni ham olamiz. Давайте bularni sandiqqa solib qo'ysam yaxshi bo'ladi va uni merga o'zim topshiraman. Buni qo'yamiz. Xo'p, yaxshi, joylashtira olmayapman. Bo'ldi, joylashtirdim. Pullar ham meniki emas. А так pullarni ham olmayman, menga kerak emas birovning puli. Xo'p, давайте tepaga chiqamiz. Xo'p, yaxshi. Давайте buni qo'yamiz. Xo'p, ajoyib, buni esa buzib tashlayman. Bo'ldi, ajoyib bo'ldi. Buni ham pastga tushirib qo'yib olsam, shu bilan hamma ishim bitta. Mer narsalarni yig'dik va житель larni mana bunday qarab tualetini ham kirdik. Ну, mayli, sizlar bilan Artobil kanaliga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Biz tezroq 1000 ta bo'lmoqchimiz. Поддержка qilasizlar degan umiddamiz. Ko'rishguncha.